Alomat, alomat. E, qoyil, Qo'chqor aka, qoyil. Qarang, bunga nom topolmay yuruvdim a. Bu esa bizani Soliha butikimizni alomati. Bizani alomat натуральный бархат li kiyganda sizlar qolib ketasizlarmi? Hozir обзор larni ko'rsanglar, размер narxlari bilan aytib o'tamiz. Bay bay bay, shunaqa go'zalliklar kelgan aziz mijozlarimizni Dubay натуральный бархат ko'ylaklarimizni shunaqa qimmatbaho Swarovski toshlar bilan oldilari, orqalari ayamasdan bezatilgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxlarimiz 1 million 920 ming. Натуральный бархат ko'ylagimizni ko'rishingiz mumkin. Ustida o'zim kiyib olganman, yorqin ranglaridan, ayamasdan qo'l mehnati ishlab berilgan, orqasiga ham, oldiga ham. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50, 52, 54, narxi 1 million 920 ming so'm. O'ta o'ta hashamdor boy xonimlar kiyadigan shunaqa abayalar olib kelib qo'yganmiz. Ichida baza ko'ylaklari, o'zi bilan sharflari ham bor. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxlarimiz 1 million 860 ming. Shu mashhur брендовый Van Cleef abayamizni ko'rishingiz mumkin. Dubay mahsuloti, sharflari o'zi bilan birga. Размер lari turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 380 ming so'm. Davralarda bitta yagona bo'laman degan onajon, opa singillarimiz uchun shunaqa оливка rangdagi двойка mizga kelgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 2 million 100 ming so'm. Navbatdagi abayamizni bazasi o'zi bilan birga yosh tanlamaydi. Yosh kelinchaklardan xudo xohlagacha kiyishlari mumkin. Yenglari uchun rezinkada. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha keladi. Narxi 1 million 860 ming so'm. Voy qo'lim! Malkulata. Voy qo'lim! Navbatdagi abayamiz tungi yog'du desa ham bo'ladi. Kiysanglar lov-lov yonib turadi to'y hashamlarda. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 размер gacha, narxi 1 million 440 ming so'm. Натуральный бархат ko'ylaklarimiz o'zini sharflari ham bor, ko'rishinglar mumkin. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxlarimiz 1 million 800 ming so'm. Натуральный бархат ko'ylaklarimiz yorqin ranglarda, manjetli variantidan ham bor. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50, 52, 54 размер gacha, narxi 1 million 800 ming so'm. Pogon taqishi bir umr orzu qilgan qaynanajonlar, sizlar uchun натуральный бархат ko'ylaklarimiz Dubay. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, 52 gacha, narxlarimiz 1 million 380 ming. Бархат ko'ylaklarimiz shunaqa ikki xil rangda, qo'l mehnat ishlari bilan, qimmatbaho toshlar bilan ishlov berilgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxlari 1 million 800 ming. Brilliant ayollarimizga shunaqa yarashimli натуральный бархат ko'ylaklarimizni ko'rishingiz mumkin. A fason ketgan qomatinglarni bildirmaydi, oldilariga brilliant taqishga ham hojati yo'q. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, 52 gacha, 1 million 375 ming. Bizani alomatxon Dubay abayalar kiyganda sizlar qolib ketasizlarmi? Kelib olishga ulgurib olinglar. Ma'lum sabablarga ko'ra kelolmayotgan bo'lsanglar, onlayn buyurtma berishinglar ham mumkin. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.